Konstitutsiyaviy qonun loyihasini yakuniy tahriri tayyor bo'ldi. Bugun 6-mart kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, senatorlari, Oliy sud rahbariyati bilan uchrashdi. Uchrashuvda konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish yuzasidan xalq tomonidan kelib tushgan takliflar yakunlari bo'yicha maslahatlashuv bo'lib o'tdi. Bu haqida prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov xabar berdi. Qayd etilishicha, deputatlar jamoatchilik tomonidan yuborilgan 200 mingdan ortiq takliflarni o'rganib chiqqan. Bundan xalqaro tajriba ham inobatga olingan. Turli sohalardan yetuk mutaxassislar va ekspertlar jalb etilgan. Bir necha oy davom etgan uch o'rganishlar natijasida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasining yakuniy tahriri tayyorlandi, deb yozadi Sherzod Asadov o'z Telegram kanalida. Qayd etilishicha, mazkur qonun loyihasida ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy va davlat boshqaruvi sohalariga oid o'ta muhim o'zgarishlar aks etgani sababli uni referendumga qo'yishdan avval deputatlar O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 83-moddasida belgilangan qonunchilik tashabbusiga ega subyektlar bilan maslahatlashuvlar o'tkazmoqda. Bundan parlament, hukumati, jamoatchilik vakillari qonun loyihasiga o'z takliflari va fikr-mulohazalarini bildirmoqda. Shuningdek, uchrashuvda mazkur qonun loyihasi konstitutsiyaviy sud tomonidan alohida ko'rib chiqilishi va xulosa berilishi qayd etilgan.